hikmatllokasen isminiz hikmatullomi sen zvezdasan, uka bo'ldi sen mahallada ng номер одинsan hozir bo'ldi oka bo'lmasam reklama qilotubertaga ittaga chiqadi bo'ldi aka iloji bormi youtube akkauntni ham qo'yishga ulab anaqa qilishga bo'ldi hikmatulloh pubuim deb yozing ismim bilan chiqib keladi yigirma sakkizta odami bor qattiq hmi yumshoq xami yumshoq x bilan yigirma to'rtta padpiscчиgi bor ekan a xuddi shu ha bolalar bitta narsani tushuninglar tushuntir olmaymand hech auditoriyaga mana diqqat bilan eshitinglar bolalar masalan sportsmen bor boksyor bor i ko'cha urushadigan bola bor boksyor bilan ko'chadagi bolani hurmati ikki xil bo'ladimi masalan bitta narsa borda u kibr yo boshqa narsa demanglar bizar m yigirma to'rt o'ynab m yigirma to'rtd itaradi bir narsalar bir narsalar bolalar bizaga nima kerak m yigirma to'rtni o'ynab masalan hammani o'zini maqsadi yo'nalishi bo'ladi biza qilgan maqsadimizni biza qilayotgan yo'nalishni biza ko'targan biza ko'tarilgan narsalarni hali riza piza qolganlar hali qilishiga ancha bor bizla qilgan ishlarni u bolalar chiqqaniga ikki uch oy bo'ldi xolos bitta narsani esdan chiqarmanglar biza sizlar bilan birgalikda senator family chakana ishlar qilib yubormadik hozir rizani muxlislari kelgan bo'lsa senator family biza muxlislarimiz bilan o'zimiz bilan birgalikda 3 yildan beri shu YouTube olamidamiz dunyoga o'zbek silani tanitib yubordik o'zbek sezdirib sezdirib yubordik Sports bildirib yubordik o'zbekistonni tanitib yubordik даже levenxo hech kimisiz qolmadi o'zbek aytmagan I mana 0 dan ko'tarilib kelib O'zbekistonning kiber sportini rivojlantirishga hissamizni qo'shib o'zbekistonni ko'tarib kelyapmiz a bizlarga M24 o'ynab nima kerak masalan boksga masalan professionalniy boksga tushayotgan odamni bilat ko'cha urishga taklif qilyapsizlarda nima foyda unga sizlar o'ylamanglar u u fakt narsa u riza u boshqasi ular hammasi hayp qiladi hamma nima qiladi senatorga osiladi nimaga eng katta aktiv eng katta auditoriya senatorda и senatorgaha gapirsang reaksiyasi kuchli gapiradi so'kadi shu bilan hayp so'kish işte eshitasan зато hayp bo'lasan hamma почти strimern ellik yetmish foizi maqtanish yoi kibir emas meni orqamdan ko'tarilib men bilan urushib ko'tarildi bu haqiqat man bilan konflikt qilib ko'tarildi ikki yuz foiz biza ollohga shukur biza o'zimizani sikishga harakat qil o'zimizni sikib yerga urishga harakat qilmaymiz biza o'zbekistonni ko'tarishga harakat qilamiz o'zimiznikilarni birgalikda qo'shib ko'tarish maqsadimiz maqsadimiz birga bir o'zimiznikini sikish emas yo biza maksimal darajada pm chiqib o'zbekiston bayrog'ini naqumda yelkaga olib jallab mana o'zbek сила ля deb turib bunday ko'tarib bunday blat ko'rsatish shu maqsad boshqa maqsadim yo'q meni pabzida uni yutish u bilan o'ynash undan kuchli bo'laman bundan kuchli bo'laman degan maqsad menda umuman yo'q mana olloh guvoh tepada menda bir dona maqsad o'zbekistonni kuchli qilish o'zbekistonda kuchli bo'lish emas manda oldindan bo'lmagan youtubega kelishimdan bunaqa narsa bo'lmagan birovdan kuchli bo'laman o'zbekistonda nomer один bo'laman degan narsa bo'lmagan menda o'zbekistonda nomer один qilaman degan maqsad bo'lgan o'zbekistonda mayli o'zbekistonda hech kim bo'lmaydi lekin o'zbekistonda tanitaylik hissamizni qo'shaylik o'zbekmizu o'zimizga bemizu o'bekii tanitdikku endi faktda ham ko'rsataylik shu narsani o'shaning uchun uni gapirsam ha u bolalarga bor hali desam senator kibr bo'lib qolibdi u bo'lib qolibdi bu bo'lib qolibdi nima kerak bollar menga masalan allohga shukur shuncha mehnat qildim avvalo avvalo sizlar yordam berdinglar sizlar pоддержка qildinglar sizlar bilan birgalikda ko'tardik o'zbekiston birga chiqyapti kibr degan narsa mana manaoi menda kibr degan narsa yo'q o'zimdan даже hayvonni hurmatini joyiga qo'yibganman men insonu mayli hayvon bo'ladiyu hayvon hayvon oddiy hayvon nima desa bo'ladi nima desa bo'ladi masalan hayvon oddiy любой bir hayvonni ham даже hurmatini joyiga qo'yibogan odamni qo'yrglar odam bilan любой joyda mana masalan ko'chada ko'rgan odam aka keling desa yugur borib ko'rishib uka qalaysan tuzukmisan keyin rasmga tushaylik lюбoй bilan uka qalaysan yaxshimisan kel choy qoy qilamiz deb turib как обычной gaplashaman mana men bilan ko'rishgan bilgan odamlar bo'lsa masalan ko'cha ko'yda biladi mani xarakterimni qanaqa so'rashimni и qanaqa muomala qilishimni eng katta auditoriya yякудzada to'g'ri ну no, balkim lekin o'zbek auditoriya o'zbekistonda ko'targan auditoriya senatorda bo'ldi sof o'zbek tilida strem qilib shu darajaga kelgan man tilimni sotmaganman sotish deganda endi g'alati tushunmanglar yakudzyani yomonlayapti boshqani yomonlayapti emas man лично o'zimni gapiryapman yakudziya h mehnat qilgan hamma mehnat qilgan hech kim meh mehnatsiz chiqa olmagan o'zbek soft tilda qilganmiz o'zbek soft tilda chiqyapmiz kibrdasanu kibrda emasman menga kibr manga emas kibr biza ollohni qullariga emas kibrli bo'lish oddiy bir qulmiz biz bolalar ollohni qulimiz bizaga kibrni nima keragi bor biz ollohga shukur mana shu ikki mingta odamni mingta odamni besh yuzta odammi padеа qilyaptimi bizaga shu yetadi bizaga besh mingta odam bo'lib to'rt yarim mingtasi so'kib tursa bizaga kerak emas bizla п ради просмотр uchun emas radi качество uchun masalan denjerrey sportsni ham qanchadan beri ushlab kelaman bolalar masalan taniydigan biladiganlar meni anchadan beri biladi denjerey sportsda necha marta yiqilish bo'lgan necha marta fitna bo'lgan necha marta yiqitishga harakat qilishgan eni necha marta блин har xil tuhmatlar qilib ko'rishgan lekin erisha olmagan shunga nima uchun bilasizlarmi sababi mani oldinga qo'ygan maqsadim u narsalardan ustunroq man u narsalarga qaraganda mani mehnatim mani maqsadim qiziqroq maqsadim интересно men bir maqsad qo'ydim o'shanga erishaman albatta